شمائل <سؤال> محمدية صلى الله <سؤال> عليه وسلم هفتنين هار باي شمبكون ريغستان تلي ده كزات بارين شمائل محمدية بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته aziz do'stlar birodarlar mehribon va rahmli robbimiz ulug' allohga hamdu sanolar payg'ambarimiz go'zal xulq sohibi insoniyatning eng afzali rasuli akram sallallohu alayhi vasallam haqlariga ko'pdan ko'p salotu duolarimiz bo'lsin mana bugun shamoil muhammadiya kitobining navbatdagi darsidamiz alloh nasib qiladigan bo'lsa darslarimiz davomli bo'lib bu kitobni so'ngiga qadar barobar bo'lamiz degan umiddamiz o'tgan darslarimizda rasululloh sollallohu alayhi vasallamning shamoillarini bayon qilib o'ttiz uchinchi bobga qadar kelib to'xtagan edik o'ttiz uchinchi bob babu ma fi taatturi rasulillohi sollollohu alayhi vasallam rasuli akram sallallohu alayhi vasallamning xushbo'ylik ya'ni atir iste'mol qilishlik tartiblarining bayoni ya'ni atir upani xushbo'ylikni rasululloh sallallohu alayhi vasallam qay shaklda ishlatar edilar ishlatarmidilar avvalo birinchi savol agar ishlatsalar qanaqa qilib ishlatar edilar yaxshi ko'rgan turlari <türler> bormidi va sizu biz musulmonlar uchun o'rnak bo'ladigan atir upa bilan bog'liq masoillarga bir oydinlik kiritadigan bir bob ekan bu bob ham erkak ham ayol barcha muslimu muslimalarga rasululloh sollallohu alayhi vasallamning shamoillarida albatta katta katta o'rnaklar bor qani bugun payg'ambarimizning demak xushbo'ylik E, ashyolariga xushbo'ylik narsalariga bo'lgan e'tiborlari e, haqida gaplashamiz undan keyin inshaalloh rasululloh sollallohu alayhi vasallamning kalomlari ya'ni so'zlash nutq odoblari nutq shakllari qanday bo'lganligi haqida gaplashamiz vaqtimiz qolsa agar ulgursak nasib bo'lib rasuli akram sollallohu alayhi vasallamning kulgulari tabassumlari mana shu uchta mavzuni niyat qildik e, vaqtimiz qanchasiga yetsa shunchasini xudo xohlasa inshaalloh bayonini siz azizlarga yetkazgan bo'lamiz e, bugungi darsimiz yozib olingan ya'ni biz oldindan yozyapmiz bu darsni chunki odatiy e, payshanba kungi bu ko'rsatuvimiz beriladigan soatda e, safarimiz chiqib e, qoldi istanbulda bo'lolmay yi qolishlik ehtimolimiz katta bo'lganligi e'tiboridan bu dars sizlarga ya'ni avvaldan yozib olingan ikki kun uch kun avvaldan yozib olingan holatda e, namoyish qilinayotganligini ham bilib qo'yishinglarni istaymiz jonli e, beriladi savollar bo'lsa e, izoh istifsorlar bo'lsa bemalol har safargidek so'ralaveradi va biz bularga inshaalloh kelasi ko'rsatuvlarimizda agar javob berilishligi zarur bo'lgan muhim maarai masoillar savollar bo'ladigan bo'lsa albatta bularni e'tibordan chetda qoldirmaymiz xudo xohlasa birinchi hadis sharifni imomi termiziy rahimahulloh muhammad ibn rofi rohimaullohdan rivoyat qiladilar va g'oyru vhii qolu anba abu ahmad muhammad ibn rofi va u kishi bilan birgalikda boshqa bir qator ustozlar barchalari أبو أحمد الزبيريدان رواية قلدلر حدثنا شيبان عن عبد الله بن المختار عن موسى بن أنس بن مالك عن أبيه قال كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم سكة يتطيب منها أنس بن مالك رضي الله عنه أتلردان رواية قلدلر وأتدلر rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sukkalari bor edi undan e, yani undagi atirdan xushbo'yliklarni o'zlariga uz ya'ni surtar edilar yoki separ edilar dedilar sukka nima sukka o'sha atir solinadigan idishlarga sukka deyilar ekan mana men bir o'rnak misolida ko'pchiligingizga ma'lum bo'lgan atir solinadigan bir idishni ya'ni yonimga olib chiqdim ya'ni atirlar odatda shunga o'xshagan idishlarda saqlanadi ba'zan kattaroq ba'zan esa kichikroq idishlar bo'ladi mana shu narsaga sukka deyilar ekan rasululloh sollallohu alayhi vasallamning atir idishlari bor edi atir don deysizmi bizni tilimizda nima deyiladi bir so'z bilan aytganda tur <laughs> arablarda hozir buni to'la deb qo'yishadi bir to'la yarim to'la bir to'lani to'rtdan biri deb qo'yishadi men adashmasam mana shu yarim to'la bo'lsa kerak ya'n to'la degani bir o'lchov birligi qadimda de sukka deyilgan ekan atir solinadigan idishlarni barchasiga payg'ambarimizni atir idishlari bor edi va undagi atirdan rasuli akram sollallohu alayhi vasallam o'zlariga xushbo'yliklar separ edilar birinchi hadisimiz nihoyasiga yetdi keyingi hadis sharifda imom termiziy rohimaulloh haddatana muhammad ibn basshor deydilar muhammad ibn basshor kim edi darsimizni yoki darslarimizni davomiy ravishda tinglab borayotgan birodarlarimiz yaxshi bilishadiki biz imom termiziyning eng mashhur ustozlaridan uchtalarini tanlab oldik ular haqida ko'proq gapirishlikka qaror qildika ulardan bittalari mana bu kishi edilar muhammad ibn bashshor edilar yana ikkitalari kim edi ularni mana ko'rsatuvimiz e, davomida de hadislari kelsa eslashib o'tamiz lekin kim edi degan savolga o'zingiz javob topishlikka ki, harakat qiling ikkitalari qoldilar <laughs> muhammad ibn bashshor haqida ozgina ma'lumot bermoqchiman muhammad ibn bashshor hozirgi kundagi bahrayn deb atalgan davlat bor o'sha imorat qatarlarni o'rtasida bahrayn degan bir kichkina bir davlat bor qadimda bahrayn deganda hozirgi bahrayndan ko'ra <laughs> kattaroq mintaqa tushunilgan ekan nima bo'lganda ham bu kishi o'sha taraflarda tug'ilib katta bo'lgan yashab o'tgan ulug' zotlardan ekanlar <laughs> bu kishini hayotlarida ya'ni siz bilan biz uchun ibrat bo'ladigan judayam ko'p narsalar bor işte, ekanda men eshitib o'qib to'g'risi juda ham ta'sirlandim e, bulardan eng asosiysi ya'ni u kishini hayotlaridagi eng asosiy hayotlarini ya'ni bir posongisi bir o'sha hayotlarini belgilab beradigan e, asos vazifasini o'tagan bajargan bir holat bo'lgan bu kishini hayotlarida u nima desangiz muhammad ibn bashshorni onalari bo'lgan albatta bu so'zim qiziq tuyulishi mumkin sizga hammamizni ham onamiz borku alhamdulillah onalarimiz sog' bo'lishsin o'tganlarini alloh o'zi rahmatiga olsin oxiratlari e, obod bo'lsin muhammad ibn bashshorni onalari bor ekan der ekanman muhammad ibn bashshorni onalari u kishini hayotlarini e, tartiblashlikda u kishini hayotlarini ya'ni izga solishlikda e, juda ham katta bir o'rinlari bo'lgan xizmatlari bo'lgan ekan hammalarimizni onalarimiz shunaqa lekin bu yerda boshqa gap bor e, muhammad ibn bashshor boshqa ulamolarga o'xshab shaharma shahar davlatma davlat yurtma yurt kezib yurib ilm olmagan ekanlar u kishi deyarli toki onalarini vafotiga qadar o'zlarini tug'ilib o'sgan mamlakatlaridan shaharlaridan tashqariga chiqmagan ekanlar nega bu savolni javobi o'sha men aytganim chunki u kishining onalari bor edi chunki u kishini onalari izn bermagan ekan ki nima qilsangiz qiling qancha ilm o'qisangiz ok, o'qing lekin meni oyog'imni tagidan yonimdan uzoqlashmang degan bir e, talablari bo'lgan ekan onalarini va bu kishi onalariga bir qilib ya'ni birrom bivalidatia onalariga bo'lgan hurmati onalariga bo'lgan izzati ikromi nuqtai nazaridan bu kishi bu talablarini onalarining bu talablarini ikki qilmagan holda onalarini oldidan jilmagan ekanlar o'sha yani onalarini xizmatida toki u kishini vafotlariga qadar qimirlamagan ekanlar va shu bilan bir qatorda u kishi butun bor kuch quvvatlarini ilm olishlikka va ilm berishlikka sarflagan ekanlar alloh taolo bu kishini onalariga bo'lgan mana bu e'tiborlari xizmatlarini mukofoti o'laroq bu kishini o'sha şey, o'zini yurtidan chiqmasdan bo'lsa ham olgan ilmlariga Ta alloh taolo barakot bergan ekan shunaqa bir barakat bergan ekanki ba'zilarini sanab o'taman hozir ya'ni hayrat hayratdan yoqasini ushlamaydigan odam oramizda bo'lmasa kerak qarang muhammad ibn basshor sihohu sitta o'sha oltita sunan kitoblarini mualliflarining oltalalari ham muhammad ibn bashshordan hadis rivoyat qilgan ekanlar oltitalari ham ya'ni imom buxoriy imomi muslim imomi termiziy imomi nasaiy imom ibn moja imom abu davud bularni barchalari muhammad ibn bashshorga shogird bo'lishgan ekan barchalari o'zlarini kitoblarida muhammad ibn bashshordan ko'plab hadislarni rivoyat qilgan ekanlar ustoz ya'ni bugungi kunda qur'oni e, karimdan keyingi shariatimizni ikkinchi asosiy manbasi hisoblangan sunnatni o'z ichiga olgan asosiy mana shu oltita kitobdan gapiryapmizda biz mana shu oltita kitobni barchasida muhammad ibn bashshorni e, ilmlari jamlangan ekan bu kitoblarni egalari barchalari muhammad ibn bashshorga shogird o'rnida bo'lib u kishidan hadislar rivoyat qilgan ekanlar birgina abu davud rohimaulloh sunan abi davudning muallifi abu davud astijistaniy aytar ekanlarki men muhammad ibn bashordan ellik mingdan ziyod hadis eshitdim degan ekanlar ya'ni muhammad ibn bashor menga menga deydilar ellik mingdan oshiq hadisni yodidan hefzidan aytib berdi degan ekanlar yana bir e'tiborli jihati muhammad ibn basshor aksar ulamolarni holatiga o'xshab u kishini ilmlaridagi bo'lgan e'timodlari suyanishlari daftarlariga kitoblariga yozgan narsalarida emas ekan balki muhammad ibn basshorning ilmlari qalblarida o'zi hifz ikki xil bo'ladi Hifzu sutur birinchisi bo'lsa hifzu sudur ikkinchisi birinchisi satrlarga mahkamlagan holda yodda saqlashlik ya'ni olgan ilmini satrlarga tushiradi qog'ozga tushiradi qalam bilan bu ilmini saqlashlikka harakat qiladiganlar bor ikkinchi toifa ulamolar esa hayfzu sudur to'g'ridan to'g'ri qalbida ilmini saqlaydigan hofiz ha bo'lgan e, ulamolar bor imom buxoriyga o'xshagan e, muhammad ibn basshor ham shular jumlasidan ekanlar bu kishining ham qobiliyatlari e, hiflu sudur o'sha qalbida ilmni saqlagan zotlardan ekanlar ibn huzayma rohimahulloh bu kishi qadim e, ulamolardan o'sha sunan kitoblarini yozgan e, bu kishini o'sha rijollar haqidagi bergan baholari nihoyatda keskin qattiq va nihoyatda daqiq baho bergan kishilardan birlari bo'lgan bu kishi aytadilarki ibn huzayma muhammad ibn bashor haqida aytar ekanlarki u o'z zamonasining o'z zamonasining eng yetuk olimi edi degan darajadagi bir vasfni qilgan ekanlar muhammad ibn bashorni bundor degan laqablari bo'lgan ekan faqat muhammad ibn bashor emas ya'ni ilm saviyasi hofizlik darajasi nihoyatda yuksak bo'lgan ulamolarga ulamolarni orasida shunaqa bir laqab unvon berilar ekanki bundor bundor degan laqab kimda de bo'lsa o'sha odam e, demak hofiz bu odam bu odamni hifzi e, nihoyatda e, ya'ni ishonarlik suyaniladigan darajada mutamakkin odam bu odam e, degan bir ma'noni beradigan bir, bir laqab ekan muhammad ibn bashshor hazratlari azizlar shunaqa bir mo'tabar aziz insonlardan bo'lgan ekanlar e, yana so'zimizni avvaliga qaytaraman sizni e'tibor qiling u kishi bahrayndan chiqmadilar toki onalarini vafotiga qadar e, lekin ammo alloh taolo u kishini ilmlariga barakot berdi shunchalik aziz qildi shunchalik mo'tabar ulug' insonlardan bo'lib yetishishliklariga ta alloh taolo yo'l ochdi bularni hamma hammasini birgina sababi onalariga bo'lgan e'tiborlari onalariga bo'lgan hurmatlari onalariga qilgan xizmatlarining mukofoti o'laroq butun tarixchilar butun ulamolar gapirib kelishar ekan to bugunga qadar mana bugun siz bilan biz ham u kishini mana shu fazilatlari bilan esladik onalariga bo'lgan onalariga bo'lgan e'tiborlarini birinchi raqamga qo'yib eng oldinga chiqarib esladik vaholanki u kishini eslanadigan eslasak bo'ladigan yuzlarcha minglarcha boshqa fazilatlari ham bor edi xo'p u kishini esdan chiqarmaylik muhammad ibn bashor demak nafaqat imomi termiziyni balki butun e, sunan kitoblarining sohiblarini ustozlari hisoblanar ekanlar muhammad ibn bashor haddasana abdurahmon ibn mahdiy deydilar o'z ustozlari u kishi ham o'z navbatida bir pog'ona yuqoridagi ustozlari abdurahmon ibn mahdiydan haddatana azratu ibn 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 an abdillah qala kana anas malikin la yaruddu ibnu tabit deydilarn sallollohu alayhi vasallam roviy anas ibn Malikdan sumama ibn Abdullah ismli roviy anas ibn Malikdan ko'rganlarini bizga naql qilib aytadilarki anas roziyallohu anhu biror birortadan atir ya'ni xushbo'ylik sovg'a qilinsa yoki bo'lmasam ba'zi joylarga borib qolganingizda taklif qilishadi sepib olasizmi surib olasizmi marhamat deb taklif qilinadi hech qachon atirni xushbo'ylikni rad etmagan ekanlar doim qabul qilgan ekanlar va der ekanlarki rasululloh sollallohu alayhi vasallam xushbo'ylikni rad etmas edilar o'zi hadiya rad etilmaydi hadiya o'laroq sizga biror tarafdan biror kimsadan hadiya kelsa albatta bu hadiya mutlaqo so'siz qabul qilinishligi kerak bo'ladi e, atir kelsa bu minbab avla ya'ni hech birinchi darajada qabul qilinishligi kerak bo'lar ekan keyin masjidlarda to'y hashamlarda arablarda shunaqa holat bor balkim bizda ham bordir e, mehmonlar kelaveradi eshikni tagida yosh bolalar ko'proq qo'llariga atirlarni olib olishib kelayotgan mehmonlarga surib xushbo'ylik taratishadi o'sha yerda kimgadir yoqmaydi kimgadir yoqadi lekin mumkin qadar o'sha xushbo'ylik bo'lganligi uchun rasulullohni sunnatlari ekan xushbo'ylikni rad etmasligimiz qaytarmasligimiz kerak ekan imkon qadar agarki bir istisnoiy holat bo'lib bir allergiya bo'lib bir mazangiz qochadigan darajada bir e, noxushlikka sabab bo'ladigan bo'lsa albatta bunda e, har kim ixtiyori o'zida navbatdagi hadisu sharif hadda sana ibn said bu kishi kim edilar yuqorida aytganimiz imomi termiziyning mashhur ustozlaridan ikkinchilari qutaybat ibnu said inshaalloh bu kishini ham e, ya'ni hayotlari haqida biroz kengroq ma'lumot boshqa darslarimizda beramiz haddatana ibnu abi fudayk an abdulloh ibn muslim ibn jundab an abia ibn umar rasululloh sollallohu alayhi vasallam ثلاث لا ترد الوسائد والدهن والطيب uch narsa bor qaytarilmaydi bu hadisni kim rivoyat qildi abdulloh ibn umar roziyallohu anhu rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki uch narsa bor bu uchalasi aslo qaytarilmaydi bular nima desangiz birinchisi yostiq bir mehmonga borsangiz uy sohibi ya'ni mezbon yostiq <laughs> olib kelib shuni orqasiga <laughs> qo'yib oling mana unga yonboshlab oling deb yostiq taklif qiladigan bo'lsalar yo'q <laughs> meni hojatim yo'q <laughs> deb oyoqni tirab turib olishlikka keragi yo'q ekan yostiq qaytarilmas ekan olib orqasiga qo'ying yoki yoningizga qo'yib yonboshlang rohatizga qarang ya'ni bu rasululloh qaytarmagan amallardan ekan va va tib ikkinchi va uchinchisi bu ikkalasi ham atir xushbo'yliklar birinchisi duhun o'sha e, yog'li atirlar ikkinchisi esa tib bu esa e, boshqa turdagi bo'lgan bir atirlar yani, bir biridan jinsida farq qiladi lekin ammo ikkalasi ham xushbo'ylik uchun qo'llaniladigan yani, e, demak nima ekan ashyolar ekan bular e, payg'ambarimizni tavsiyalari a aytgan so'zlariga binoan rad etilmas ekan bularni qabul qilishligimiz kerak ekan navbatdagi hadisi sharif haddatana mahmud ibn g'aylan bugungi darsimiz ajoyib bo'ldi biz e, imomi termiziyning eng mashhur ustozlari deb tanlab olganimiz uchta ustoz uchalalarini hadislari ketma ket kelyapti birinchi kim bo'ldi muhammad ibn basshor u kishi haqida kengroq mana bilgan bo'ldik bugun u kishidan keyin ki qutaybat ibn said ulardan keyin esa mana kim mahmud ibn g'aylan uch to'rt darsdan buyon biz har darsda ta'kidlayapmiz ha? mana shu uchalalari imom termiziyni eng ko'p hadis rivoyat qilgan ustozlari deyapmiz boshqalari bormi bor Bağır, albatta biz oson bo'lsin hech yo'q hech bo'lmaganda imom termiziyni ustozlaridan kimlarni bilasiz deb so'ragan mahalda hech yo'q shu uchtasini eng mashhurlarini bilib oling degan ma'noda avvalo o'zimiz uchun qolaversa sizlar uchun bir taklif qilgan bir ilingan bo'ldik demak bugungi to'rtinchi hadisimiz muhammad ibn g'aylan uchinchi qahramonimizdan imom termiziy rivoyat qilgan ekanlar ekanlard عن أبي نضرة عن رجل هو الطفاوي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طيب الرجال ما ظهر ريحه وخفي لونه وطيب النساء ما ظهر لونه وخفي ريحه أزلت بو حديث شريفنا سندنا أولا محمود بن غيلان بلان بوشلاندي oxiri esa abu hurayra roziyallohu anhu bilan tugadi abu hurayra roziyallohu anhu payg'ambarimizdan rivoyat qilib dedilarki erkaklarning atirlari hidi oshkor bo'lib rangi maxfiy bo'lganlaridir ayollarning atirlari esa rangi oshkor bo'lib hidi maxfiy bo'lganlaridir degan ekanlar bu hadis bugungi kunimizga e, hamma vaqt ham kerak albattaku lekin bugungi kunimizda juda ham zarur bo'lgan bilishimiz lozim bo'lgan hayotimizdan yo'qolib ketgan bir e, amallardan birini bizga o'rgatyaptida ayol kishilarga xosatan ayol kishilarni ko'chaga chiqayotganda xosatan begonalarni qarshisiga bozorga ucharga u yoqqa bu yoqqa chiqqan mahaldagi Ee, ya'ni qo'llanishligi ishlatishligi mumkin bo'lgan atir upalar azizlar mana shu shaklda bo'lishligi kerak ekanda ya'ni tashqariga hid chiqarmaydigan tashqariga hidini ma'lum qilmaydigan atrupalar balki o'sha ayollarga xos bo'lgan atrupalar bor ekanda ayollar erkaklarnikichi erkaklarniki tamoman aksi tashqariga hid beradi lekin ayollarnikiga o'xshab qizil sariq ko'k bo'lib turli tuman bo'lib rang barang e, bo'ladigan atir upalar emas balki faqatgina hidi bo'lgan atirlar upalar qo'llanishligi e, erkaklarimizga tavsiya qilingan ekan albatta ayol kishi ko'chaga chiqqan mahalda to'liq hijobida bo'lsa uni qo'llangan e, rangli nimalari ya'ni o'sha e, atrupalari deydik endi shunday davom etaylik rangli atrupalari tashqariga hid bermagandan keyin hijobini ostida har qancha e, o'ziga masalan zeb bergan bo'lsa ham u ko'rinmaydi modomiki to'liq hijobida bo'ladigan bo'lsa to'g'rimi e, ayollarni ichiga borganda ustidagi hijobini o'sha satri avratini yechgan chiqargan mahalda ayollar davrasiga yoki mahramlar davrasiga mos bir zebu ziynat sohibasi bo'ladida endi ayol kishi hijobida bo'lsayu endi hijobsiz bo'lib boshi ochiq bo'lib ochiq sochiq yurib atir upa sepib yurganlar haqida gapirmayman men chunki atir upadan avval atir upa sepmagan taqdirda ham o'zi ayol kishini avratlarini ochib boshini ochib qo'yingki bu yog'ini ochib ko'chaga chiqishligi begona erkaklarga o'zini masalan ko'z ko'z namoyish qilishligi bu o'zi katta gunoh atir sepishlik u o'lganni ustiga tepgan darajadagi bir gunoh uni gapirmayapmiz biz biz o'sha işte bir muslima islomiga diniga amal qiladigan xudodan qo'rqadigan muslima bir opalarimiz singillarimiz haqida gapiryapmizki ular hijobida ko'chaga chiqqan mahallarida qo'llanadigan atir upalarini hidi bo'lmasligi kerak tashqariga hid bermasligi kerak bular o'ziz uyingizda haramingizda ha? mahramingizni yonida xo'jayiningizni yonida albatta uni chegarasi yo'q lekin bu gaplar ko'chaga chiqqan mahalda e'tibor qilinishligimiz kerak bo'lgan gaplar ekan erkaklar esa e, aksi erkaklar yaramaydi yarashmaydi uyog'ini qizartirib e bu yog'ini ko'kartirib hozir shunaqa erkaklar paydo bo'lib ketyaptiki ayollarga xos bo'lgan hechham aslo va aslo erkak kishiga yarashmaydigan bir shaklda o'ziga zebu ziynat beradigan oro beradigan yuzini bo'yaydigan bilmayman sochini yoki uyog'ini qoshini bo'yaydigan darajadagi oshiqcha e pardoz andoz qiladigan erkaklarimizni ham bugungi kunda paydo bo'lib borishligi

kelgan hozir eshitganingiz butun ustozlar xuddi yuqorida o'tgan hadisni aynisini e, payg'ambarimizdan rivoyat qilgan ekanlar bu safar bu yerda ham abu xurayra roziyallohu anhudan ekan bu hadis haddatana muhammad ibn xalifa va amr ibn ali ikkalalari ikkita ustoz rivoyat qilyaptilar muhammad ibn xalifa bilan amr ibn ali ikkalalari aytadilarki haddatana yazid ibn Zurayya. biz ikkalamizga ham ustozimiz yazid ibn Zurayya aytib berdilar kimdan Hajjaj as assavvofdan u kishi kimdan Hanan deb atalmish zotdan u kishi kimdan abi Uthman an nahadiydan aytdilarki abu Uthman an nahadiy sahobiy ekanlar aytadilarki qola rasululloh sollallohu alayhi vasallam min e, agar birortalaringizga rayhon taqdim etiladigan bo'lsa albatta olsin rad etmasin chunki rayhon jannat mevalaridandir jannatdan chiqqan xushbo'y daraxtdir degan ekanlar قال أبو عيسى ولا نعرف لحنان غير هذا الحديث إمام الترمذي تدلركي يقال يقارده حنان اسم ليك راويدا شو حدستان باش قبرار تبر بالميمز بيتا يو بيتة روايات قيان حدث من الشودر. وقال عبد الرحمن ابن أبي حاتم في كتاب الجرح والتعديل حنان الأسدي الأس بكشن طلق اسم حنان الأسدي إي كان لجنة. <applause> عبد الرحمن بن أبي حاتم وزارن جرح وتعديل كتاب لردا معلوم كردلار من بني أسد بني أسد قبيلة سدان ابن شريك أتلارن اسم شريك وهو صاحب الرقيق عم والد والد مسدد وروى عن أبي عثمان النهدي وروى عنه الحجاج بن أبي عثمان الصواف سمعت أبي يقول ذلك خوب u kishidan rivoyat qilganlar va u kishi rivoyat qilgan zotlar haqida ustozlari va shogirdlari haqida qisman ma'lumot berib o'tibdilar haddatana umar ibn ismoil ibn mujalid ibn ibnsaiihamamr b xattob roziyallohu anhu رداءه ومشى في إزارٍ فقال له خذ رداءك فقال عمر للقوم ما رأيت رجلاً أو رجلاً أحسن صورة من جرير إلا ما بلغنا من صورة يوسف عليه السلام. أعز الله به حدث وشرفنا محدث ولا معلر مسترفداً أكن keyin o'zi ma'nosida ham ba'zi nimalar bor e, bu hadisni o'qib qo'ydik o'qidik deylik tashlab o'tib ketmadik lekin ma'nosiga kirmayman ma'nosini aytmayman chunki e, e, zaif hukmini olgan va ma'nosida ham ya'ni noto'g'ri tushunishligimiz mumkin bo'lgan ba'zi jihatlari bo'lganligi uchun bu hadisga kirmaymiz yo'limizda davom etamiz باب كيف كان كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ رسول أكرم صلى الله عليه وسلم قال لي سوز لاركا ناقايد سوز لارى سوز لاشلارى نطق بو حدثنا حميد بن مسعدة البصري حدثنا حميد بن الأسود عن, عن أسامة بن زيد عن الزهري عن, عن, عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت حديثنا سند يعني ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسرد كسردكم هذا ولكنه كان يتكلم بكلام بين فصل بين فصل yahfazuhu man jalasa ilayhi oysha onamiz rasululloh sallallohu alayhi va sallamni hammadan ham ko'ra ko'proq tanigan hammadan ham ko'ra yaqinroqdan tanigan payg'ambarimizning eng suyukli ayollari u kishini turmush o'rtoqlari bo'lgan bir zot ekanligini e'tiboringizga, e'tiboringizni qarataman bu masalaga chunki bu gapirilayotgan gap uncha muncha uzoqdan tanigan yaxshi tanimagan odamni gapi emasligi juda muhim oisha onamiz aytadilarki rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizlarga o'xshab shoshib pishib gapirmas edilar kasardikum hada deyaptilarda sizlarga o'xshab bidir bidir qilmasdilar yoki yani bo'lmasam sizlarga o'xshab shoshib gapirmas edilar balki u kishi mu ya'ni ochiq oydin aniq tiniq dona dona lo'nda lo'nda qilib gapirar edilar rasulullohni huzurlarida o'tirgan odam u kishini gapirgan gaplarini yodlab olmasdan boshqa chorasi yo'q edi ya'ni shunaqangi aniq gapirardilar shunaqa tiniq dona dona gapirardilarki u kishini gaplarini yodlab olishlikda esda saqlab qolishlikda qiyinchilik tuymas edingiz dedilar aslida insonni hammamizni ya'ni gapirishlik san'ati ya'ni gapirishlikdagi bo'lgan ustalik gapirishlik gapirishlikdagi bo'lgan ya'ni burrolik bu kishiga va xosatan erkak kishiga berilgan ne'matlarni eng buyuklaridan eng ulug'laridan ekanda de, muso alayhissalotu vassalom e, bilasizlar a u kishini qilgan duolari muso alayhissalomni ozgina tillarida chuchuklik bor ekanda shu hayajonlangan vaqtlarida sal nima bo'lgan vaqtlarida tillari ozgina tugilib e, ozgina qiynalib qolar ekanlar shunda muso alayhissalomga alloh taolo fir'avnni qarshisiga chiqib unga haqiqatni bayon qilgin uni haqqa da'vat qilgin ollohni tanitgin firavnga balki shoyatki u ham qo'rqsa xudodan uh? degan bir topshiriq bo'lgan vaqtda uh, muso alayhissalom duo qildiki

meni tilimdagi bu tugunni o'zing yechib tashlagin tilimdagi bo'lgan bu qiyinchilikni o'zing nutqimdagi bo'lgan qiyinchilikni o'zing yechginoilamdan menga bir vazir yordamchi qilib bergin horunna ahiy ukam akam birodarim horunni menga yordamchi qilib bergin <usdud> bihi azri u, u meni nima qiladi u bilan meni quvvatlagin va ashrik amri uni meni bu ishimda sherik qilgin menga kay kathiran va kathira deb davom etadi de. oyati kalimani davomi demak azizlar insonni nutqida sehr borda chiroyli bayon qilsangiz yaxshi nutq sohibi bo'lsangiz gapingiz bilan so'zingiz bilan qarshingizda turgan odamni uncha muncha holatlarda sal kam sehrlab qo'yasizda shuning uchun oddiy gap bilan aytilgan gapdan ko'ra she'riy uslubda aytilgan g'azal uslubida aytilgan va yoki bir chiroyli bir ovozlar bilan har xil bir effektlar bilan yetkazilgan quloq eshityapti hammasini o'shani ham bir insonni og'zidan chiqyapti lekin u insonni og'zidan chiqqan ovozni tiniqligi go'zalligi va unga jo'r bo'lgan har xil effektlar bular sizni qulog'ingizga boshqacha bir ta'sir o'tkazadida rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oyisha onamiz xuddi shunday tasvirlayaptilarki u kishi dona dona lo'nda lo'nda so'zlarini orasini ayirib ayirib alohida alohida qilib chiroyli qilib gapirar edilar u kishini gaplarini eshitgan odam aslo unutmas edi deydilar حدثنا محمد بن يحيى حدثنا أبو قتيبة آه سلم بن قتيبة عن عبد الله بن المثنى عن ثمامة عن أنس بن مالك قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعيد الكلمة ثلاثة ثلاثا لتعقل عنه حديثنا نازل أنس بن مالك رضي الله عنه روايات لر قيسكي أنس رضي الله عنه هم oyisha onamizdan kam emas oyisha onamizdan kamroq bo'lsa ham lekin rasulullohni xonadonlarida o'n yildan oshiq u kishini xizmatini qilgan zot u kishini ilmini merosini olgan zot sifatida payg'ambarimizni tasvirlab aytyaptilarki payg'ambarimiz bir gapni gapirsalar agar u gap muhim bo'ladigan bo'lsa shu gapni yoki shu so'zni uch marotaba qaytarar edilar toki eshitayotganlarda savolga o'rin qolmasin uch marotaba qaytarardilar uch marotaba qaytarib ayni so'zni e, to'liq hammaga barobar yetib borishligini ta'minlar edilar gapirayotgan odam ko'pchilik holatlarda hammamiz guvohi bo'lganmiz balkim e, o'sha men birovlar haqida gapirmoqchiman ma, gapirmoqchi emasman u gunohlar günah, yoki u kamchiliklar balki bizni o'zimizda bordir o'zimizga ko'rinmas tashqaridan qarayotgan odamga ko'rinar lekin meni ko'rganlarim ba'zan eng o'sha meni nima desam ekan eshituvchi sifatida eshitishlikka bo'lgan ishtiyoqinizni qochiradigan omillardan e, yoki sabablardan eng katta bir e, yomon ko'rganim notiqlar bor gapirayotgan mahalida u odamni eshitayotgan yoki u odamga quloq solayotgan auditoriya o'sha sinf xonasi majlislar zali ya'ni qancha odam yig'ilgan bo'lsa ana o'sha yig'ilgan odam sizga quloq solayotgan odam xoh u sizni yoningizda birinchi safda o'tirgan bo'lsin xoh eng oxirgi safda eng bir burchakda o'tirgan bo'lsin hammalariga barobar yetib boradigan darajada gapirmas ekansiz siz siz haqiqiy notiq emassiz siz faqatgina o'tirgan 50 kishi 100 kishidan birinchi safda o'tirgan o'n kishi yigirma kishiga agar xitob qilsangizu boshqalar sizni nut nutqingizdan ta'sirlanmasa sizni og'zingizdan chiqayotgan gaplarni ular anglab yeta olmasalar demak muammo bor rasululloh sollallohu alayhi vasallam aynan mana shu muammoga o'rin qoldirmas edilarki kerak bo'lsa ikki marta lozim bo'lsa uch marotaba takror va takror so'zlar edilar haddatana سفيان بن وكيع حدثنا جميع بن عمر بن عبد الرحمن العجلي قال حدثني رجل من بني تميم من ولد ابي هالة زوج خديجة يكنى ابا عبد الله عن ابن عن ابن لأبي هالة عن الحسن بن علي رضي الله تعالى عنهم عنهما قال سألت خالي هند بن ابي هالة

imomi husaynga onalarini akalari edi hind ibn abi hala demak e, fotima onamizni onalari kim edi otalari rasululloh sollallohu alayhi vasallam onalari kim edi onalari hadisha onamiz edi hadisha onamizni boshqa bir o'g'illari bor edi hind ibn abi hala degan rasulullohdan emas avvalgi boshqa o'g'illari bor edi tog'a bo'ladida endi e, imom husaynga e bular tog'am hind ibn abi haladan so'radim u kishi rasulullohni judayam chiroyli vasf qiladigan darajada bir qobiliyatli kishi edilar u kishidan men so'radim deydilar e, avvalgi e, kitobimizni avvalida u kishini boshqa sifatlarni so'raganlar so'raganliklarini e, o'qib eshittirgan edik bu uzun hadis bo'lganligi uchun imomi termiziy parcha parcha bo'lib bo'lib bergan ekanlar من جديد بيتا صف لي صف رسول الله صلى الله عليه وسلم من جا رسول الله نطق لنا صفة لبرين ددم جديد قال هند ابن أبي هالة تتلر رسول الله صلى الله عليه وسلم متواصل الأحزان دائم الفكرة ليست له راحة طويل السكوت من أبو Ee, bu kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni e, nutqlarini sifatlay ketdilar va dedilarki mutavosiul ahzan u kishini g'am tashvishlarini aslo keti uzilmas edi doim bir tashvish orqasidan boshqa bir tashvish kelib turardi daimul fikra doim fikrlari mashg'ul edi roha hech qachon bir dam olganlarini xotirjam bo'lib bekor bo'lib dam olganlarini ko'rmaganmiz tovilu sakti sukut saqlasalar uzun sukut saqlar edilar la yatakallamu fi g'ayri haja ehtiyoj bo'lmagan o'rinda aslo va aslo gapirmas edilar taala ta so'z aytsalar avvalida de bismilloh deb so'z boshlar oxirida ham bismillah alhamdulillah deb so'zlarini yakunlar edilar vayatakallamu bi jawami'il kalim rasululloh jawami'il kalimlar bilan gapirar edilar jawami'il kalim nima javomi kalim qisqa so'zlar bilan oz kalimalar bilan katta va keng ma'nolarni anglatadigan usulga javomi kalim rasulullohga berilgan edi bu ollohdan bo'lgan bir ne'mat javomiul kalim ikki og'iz so'z bilan aytmoqchi bo'lgan gaplarini balki siz bilan biz sahifalar sahifalar gapirsak ham yozsak ham u kishini aytmoqchi bo'lganlarini haqiqatini bayon qilishlikda qiynalishligimiz mumkin rasululloh javomiul kalim bilan gapirar edilar kalamuhu foslun so'zlari aniq tiniq edi la fudulun vala oshiqcha uzun ham emas oshiqcha kalta qisqa ham emas bil jafi al almuh muhin qattiq qo'pol ham emas boshqa birovlar uchun haqorat yoki tahqir ma'nosini ham o'z ichiga olgan emas allohdan bo'lgan ne'matni ولغلاه إدلر وإن دقق حرق تششنا بمسن بنيمة لا يذم منها شيئا الله نعمة لردن هش برنا أصلا يمن لمسجدل غير أنه لم يكن يذم ذواقا ولا يمدحه ولا يغضبه الدنيا ولا ما كان لها غير أنه لم يكن يذم ذواقا ولا يمدحه رسول الله نعمة لردن yeyiladigan ichiladigan ya'ni taom sharoblarni oshiqcha maqtab ham yubormas ekanlar bizni bugungi odatlarimizda endi shirin e, taom yaxshi lazzatli bir narsa bo'lib qolsa ko'p gapiramizda bu, bu, e, bu narsalarni ko'p maqtab oshiqcha gapirmas ekanlar ayni vaqtda e, tuzi past bo'lib qolsa o'xshamay qolsa mundoqroq chiqib qolsa tirikroq bo'lib qolsa deganday e, har xil holatlarda aslo bir ne'matni yomonlamas ham edilar va rasulullohni dunyo va dunyo bilan bog'liq bo'lgan narsalar aslo u kishini g'azablantirmas ediammo rasulullohni huzurlarida haq oyoq osti bo'ladigan bo'lsa haqiqat toptaladigan bo'lsa anau yani u vaqt deyaptilar lam yaqum li shay'un u kishini g'azablarini qarshisida hech kim hech narsa turib bera olmas edi la yantasiru lahu ya'ni uni ziddida hech kim turib bera olmas edi li rasululloh aslo va aslo o'z nafslari uchun g'azablanmas edilar la yantasiru laha o'z nafslari uchun intisor ya'ni g'alaba talabida ham bo'lmas edilar ashara ashara i kulliha qo'l bilan ishora qilib gapiradigan bo'lsalar doimo qo'llarini tamomi bilan to'lig'i bilan ishora qilar edilar illo tavhid ishorasi tavhid ishorasi mana bu allohni birligi borligi tashahuddagi va boshqa o'rinlardagi ollohni birligi ma'nosini anglatgan tavhid ishorasidan boshqa holatlarda rasululloh ishora qilsalar qo'llarini bari bilan to'lig'i bilan ishora qilib nima qilar ekanlar gapirar ekanlar vatajaalabaa rasululloh ajablansalar bir narsadan qo'llarini ters chevirar ekanlar ya'ni ochiq mana bunaqa gapirib turgan bo'lsalar qo'llarini ichga chevirishliklarini ma'nosi payg'ambarimiz bir narsadan bir narsadan ajablangan vaqtlarida shu ishni qilar ekanlar ya'ni gapirib turganlarida qo'llarini tars chevirishlik mana bu shaklda bu ajablanishlik alomatlari belgilari bo'lar ekan vata rasululloh gapirsalar qo'llari rasulullohni so'zlariga ergashar edi birlashib ketar edi tillari bilan gapirib yetkazmoqchi bo'layotgan ma'lumotlarni qo'llari bilan ham bunda bunga dastak berardilar e, ko'pchiligimizda menda xususan shunaqa odat bor balkim oshiqcha ham ba'zan bo'lib ketdimi deyman ya'ni gapirayotgan gaplarimizni yaxshiroq tushunishligimiz uchun qo'l ishoralari qo'limizni harakatlari kegin a ha? ketgin deymiz yaqinlash uzoqlash yaxshi yoki yomon mana bularni hammasini gapirayotgan tilingiz yoniga qo'lingiz qo'shilsa yordamchi bo'lsa nima bo'ladi eshitayotgan odam sizdan yana ham osonroq yana ham qiziqroq qabul qiladi rasulullohni odatlarida ham shu bor ekan o'ng qo'llarini kaftlarini ichini chap qo'llarini bashmaldoqlarini ichiga mana shu shaklda urar ekanlar gapirayotgan vaqtlarida va buni ma'nosi vaiza g'odiba aroda vas ya'ni gapirayotganlarida rasulullohni mana shu shaklda o'ng qo'llarini ichi chap qo'l boshmaldog'ini ichi bilan e, birlashganligini bu hadisda bizga ma'lum qilyaptilar bu bir harakat bu bir e, demak sunnat o'z navbatida rasululloh bir kishidan g'azablansalar undan yuz o'girib ketar edilar nima uchun chunki olloh shunday buyurdi va arid anil jahilin dedi olloh johillardan yuz o'giring johillarga teng bo'lmang ular bilan adi badi aytishmang ular dard desa siz balo demang ya'ni ularga teng bo'lmang sizga nohaqlik bo'lsa ham iz ular ya'ni chegaradan chiqqan bo'lsalar ham siz chegaradan chiqmang nima qiling shunchaki ulardan yuz o'girib ketishligingiz ularni demak malomatlariga yoki holatlariga javob bermaslik ularga eng katta javob rasululloh bir kishidan <laughs> g'azablansa u bilan ada bada aytishib yotmas edilar balki yuz o'girib ketar edilar va rasululloh bir narsadan qattiq xursand bo'lsalar u narsadan ko'z yumardilar u narsani ya'ni g'oddut ya'ni oshiqcha o'sha narsaga e'tibor berib o'sha narsani ko'klarga ko'tarib o'sha narsani orqasidan tushmas edilaru at tabassum rasulullohning aksar kulgulari tabassumdan iborat edi habbil g'amam xuddi bulutlar orasidan yaraqlab ko'ringan quyoshga o'xshab bir o'xshatish bo'lyapti bu yerda shu shaklda rasululloh kular edilar e, deydilar va bu hadis yakuniga yetadi azizlar vaqtimiz qisqalik qildi keyingi darsimizda inshaalloh rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tabassumlari kulgulari haqidagi bo'lgan bobdan nasib bo'lsa boshlaymiz oxirgi hadisimiz zotan shu ma'noni bizga berdi va mana shu joyda darsimiz yakun topdi rasulullohni kulgulari qah qaha otib kamdan kam kulgan ekanlarda asosiy kulgulari tabassum tabassumlari qanday bo'lardi u kishi kulganlarida keyingi hadislarda keladi badat navojizhu rasulullohni mana shu navojiz insonni oldidagi ikkita tishi bo'ladi kurak tishi uni yonidagi tishi bor ikkita bo'ri tishi deymizmi uni yonidagi tishlar annavojiz ikkita tishi bor anavojiz bu o'sha kulgi tishi deyiladi bizda de, ham adashmasam o'sha tishlari ko'rinadigan darajada tabassum qilar edilar tishlari ko'rinib turadigan darajada kulganlari kül, kulayotganliklarini his etar edingiz buni sahobiylar mana bu hind ibn abi hala xuddi o'sha bulutlar orasidan charaqlab chiqqan quyoshga o'xshatganliklarini mana bu hadisda guvohi bo'ldik alloh taolo hamma hammalarimizni rasululloh sollallohu alayhi vasallamga loyiq bir ummat bo'lishligimizni alloh nasib qilgan bo'lsin u e, kishini qiyomat kunida yaqinida yonlarida joy oladigan xos ummatlaridan u kishini sunnatlariga sohib chiqqan u kishini dinlariga ega chiqqan u kishini qoldirgan meroslariga merosxo'rlik qilgan e, mo'minlar musulmonlar safida joy olishligimizni robbim barchamizga nasib qilsin alloh taolo barcha barchalaringizdan berçe, rozi bo'lsin kelgusi darslarimizda sog'likda omonlikda ko'rishguncha salomat bo'linglar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh